Biz arxeologlar bilan qazishma ishlarini 19-yil olib borganimizda 18-yil asrga oid mana bu ochiq imkoniyati bor joylarda qazishma ishlarini olib borganmiz. 18-yil asrga oid tex qoldiqlarini topganmiz. Juvoz, tegirmon, mana shular qoldiqlarini topganmiz. Yakkabog' tumanida amalga oshirilayotgan islohotlar natijalarini ommaviy axborot vositalari orqali aholining keng qatlamiga yetkazish maqsadida jurnalist va blogerlar uchun tashkil etilgan press-tur tumandagi Xo'ja Ilg'or qishlog'idan boshlandi. Bu qishloq Mo'g'ul istilosi davrigacha bunyod bo'ladi-da, Mo'g'ullar davrida yana vayron bo'ladi va mana shu ikki davrni boshidan kechirgan mana shu tepalik ikki pog'onali manzil hisoblanadi. Shundan so'ng tadbir ishtirokchilari tumanda amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlari bilan yaqindan tanishdilar. Tumandagi zamonaviy tipda qurilayotgan turar joylar va ularning afzalliklari xususida ma'lumotlarga ega bo'lishdi. Shu buyilgi narx bo'yicha smeta qilganda, mana shu uyning narxi 350 millionga smeta qildi. Biz klaster usulida bu narsalarni hammasini o'zimiz ishlab chiqarganligimiz uchun bizlar aholiga 271 milliondan beryapmiz. Ishlardan o'zimiz yaratganmiz bu materiallarni, o'zimiz yasaganmiz. Biz shunday qilishimiz kerakki, aholiga chiroyli yaxshi narsani taklif qilishimiz kerak, u o'zgarmas. Prezident davomida tuman hokimi ishtirokidagi matbuot anjumani ham savol-javoblarga boy o'tdi. Ayniqsa, keyingi kunlarda ijtimoiy tarmoqlarda muhokamalarga sabab bo'lgan hokim va bloger o'rtasidagi tushunmovchiliklar bilan bog'liq masalalar anjuman ishtirokchilarini ham qiziqtirdi. Men shaxsan o'zim ommaviy axborot vositalariga ham, blogerlarga ham ochiqman. Hech qanaqa to'siqlik degan narsa yo'q. Estetika, etika, ma'naviyat degan tushunchalar bor. Misol uchun mana jurnalist etikasi degan bor. U muomala bilan har bitta narsani tagiga yetib, tushuntirib, agar ishlaydigan bo'lsak, hech qanaqa bunaqa bir munozaralar yoki muhokamalar voqealar yuzaga kelmaydi. Shu bilan birga matbuot anjumani jarayonida jurnalist va blogerlar tumandagi aholi murojaatlari bilan bog'liq masalalar xususida ham to'xtalib, hokimning bu boradagi fikrlariga qiziqishdi. Tumanda endi haqiqatan ijtimoiy iqtisodiy muammolar juda ko'p to'planib qolgan. Bu muammolar yechish bo'yicha viloyat rahbariyatiga, respublika darajasidagi vazirlik idoralariga o'zimizni takliflarimizni berganmiz. Bugungi kunda eng katta muammomiz mana shu simyog'ochlarimiz asosan ma'naviy tomondan ham hozirgi holat tomondan ham eskirgan. Bu aholini juda ko'p qiynab kelayotgan muammo. Bundan tashqari tumanimizda bu yil ikkita qishloq obod qishloq dasturiga kiritilgan. Davlatimiz rahbarining 2018-yilning dekabr oyida viloyatga tashrifi chog'ida Yakkabog' tumanida ham bo'lib, tuman imkoniyatidan kelib chiqib, qishloq xo'jaligini rivojlantirish, ayniqsa lalmi yer maydonlarida foydalanish samaradorligini yanada oshirish, eksportbop yong'oq ishlab chiqarish hajmini ko'paytirish hisobiga zamonaviy yong'oq plantatsiyalarini barpo qilish bo'yicha ham mutasaddilarga topshiriqlar berilgandi. Mazkur topshiriqlar asosida tumanda Sak Agro Yakkabog' mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan 1140 gektar maydonda yong'oqzor va bodomzorlar tashkil etilib, dastlabki hosil bo'y ko'rsatdi. Chantlar AQSh ko'chati va Turkiya ko'chatlari keltirib ekilgan. Bundan tashqari 150 gektarda bodom Ispaniyadan keltirilgan ko'chatlarimiz bor. 2018-yilda ekilgan ko'chatlar dastlabki hosillarni bera boshladi. Ayrimlarida 20 ta, ayrimlarida 15 ta har xil donada ko'chat hosil bor. Shuningdek, tadbir davomida tumanda ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish borasida amalga oshirilgan ishlar, xususan tumandagi investitsion loyihalar, aholi bandligini ta'minlash, import o'rnini bosuvchi mahsulotlar ishlab chiqarish, kichik sanoat zonalari faoliyati xususida ham so'z yuritildi. Jurnalist va blogerlar sohalarga oid o'zlarini qiziqtirgan savollariga batafsil javoblar olishdi.